Sizlar bilan Asadi TV kanalidan Sodirjon. Sizlarga Imzo kompaniyasi sifatli Termo 65 hamda 7000 Engelberg premium klass romlar haqida ma'lumot bermoqchiman. Bu galgi ma'lumotimiz Namangan viloyati Pop tumani, Pop shahrida, o'zimiz shahrida. Xudo xolisa video davomida to'liq ma'lumot berishga harakat qilaman. Agar sizlarga xuddi shunaqa sifatli ish deraza romlar kerak bo'lsa, bog'langlar, chiroyli qilib beramiz. Mana shu yerda polniy proyektda dizayn fasonni o'zimiz mijoz bilan kelishib qilganmiz. Video ma'lumot berish boshlayman. Juda ham chiroyli proyekt bo'lgan. Uyimiz asosiy adashmasam ichkari 6 xonadan iborat. Kirish eshigi bitta, ya'niki o'sha amerikanskiy stilda bitta eshikdan kirib chiqiladi. Ichkarilarga polni ichkari MDF bo'ladi. Bunda xonaning issiq sog'ini yaxshi saqlab qolinadi. Keyin romdan ma'lumot beraman. Rom ena keladigan bo'lsak 1.94, bo'yi esa 2.85 atrofida. Yelka qismlari chiroyli bo'g'ilgan. Bu yerda 7000 Engelbergdan ishlatganmiz. Sababi ikkita chekkasi ochilishlar hamda profilimiz 5 kameralik issiq sovuqqa chidamliligi hamda shovqin-suronga o'ta sifat yuqori bo'lganligi uchun 7000 Engelberg. Ko'rishimiz mumkin, rangimiz matte brush antrazit, juda ham zo'r rang. Hozir nakleykalar polni silib tashladim. Choklariga, ochilish-yopilishlariga e'tibor qilasizlar. Hozir ko'rsataman hammasini. Oynamiz energiya tejovchi titan, to'qidan bo'lgan, juda ham zo'r holatda. Ikki tomoniga ham divan ishlatganmiz. 7000 Engelberg bugungi kunda 150-160 dollar atrofida kvadrat boshlanib, arka fason, energiya oyna, shatlanka bo'lsa plus minus bo'ladi. Ko'rib turgan romimizga baho berasiz, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirasizlar. Bu tomonda ko'rib turgan romlarimiz, eshiklarimiz hammasi premium klass. Ko'rib turgan eshigimiz Termo 65, 3 kamerali profil, palamit qoplamasi bor. Eshik tashqariga ochiladi, shatlanka qo'yilgan. Petlar 4 tana italyanskiy qo'yganmiz. Mana shu yerda mana italyanskiyni yozib qo'ygan Italiyada. Mana sizlarga ko'rindi. Ochilish-yopilishlari suplinli kompaniyasi ruchka mexanizmlar qo'yilgan. Shatlankaga e'tibor qilasiz, juda ham idealniy. Tiniq holatda mana shatlankalari. Bu tomon yon tomonda ham shatlankalar qo'yilgan. Mana xona ichidan ko'rishimiz mumkin. Juda ham zo'r holatda. Termo 65 profili kosa qismi 6,5 sm, ochilish qanoti 7.3 bo'ladi. Mana 7.3 qalinligini ko'ryapsizlar, mana qo'ldan qalinligini. Ochilish-yopilishlar juda ham zo'r bo'ladi. Xo'p, bu profilimizni 1 kvadrat metr o'rtacha bugungi kunda 192 dollardan boshlanib, agar oq rangi bo'lsa, 260, 270, 280 dollargacha chiqadi laminatsiya holatida. Men doim 250, 260 dedim, oq rangini ham aytib o'tib ketaman. 200 dollar atrofida boshlanadi oq ranglari, unga qarab chiqaveradi. Xo'p. Mahsulotimizni ochilish-yopish ruchka tepa hisoblanadi, bilasizlar. Xona ichida shatlanka ideal, qaranglar. Shatlankani bir xil bo'g'ilgan. Endi esa hali xona ichidagi romni ko'rsatamiz. Xo'p, xona ichidan bu yerga foydalanganmiz. Roto Lux ruchka, ochilish yonga. Mexanizmi esa Fornax Turetskiy. Добавочный rezinalari bor. Nima uchun biz buni bunday holatda qo'ydik? Sababi, bunday holatda qo'yganimiz sababi, ya'ni yosh bola ochganda pramo pastga tushib ketmasligi uchun mana. Netskiy безопасность desa ham bo'laveradi, bemalol. Двойной mexanizmlari bor, ochilish-yopilishlarini ko'rishingiz mumkin. Двойной holatda. Mana bu ham ochilishi mana. Yonga polni ochilishi, bu esa двойной holatda. Ikkitasi ham двойной ochildi mana. Xona ichidan bemalol yorug'lik kiraveradi, hech qanaqa xalaqit qilmaydi. Podokонniklar avalni qo'yilgan. Avalni podokонникlar ham idealni chiroyli turadi. Avalni degani mana ko'rishingiz mumkin, aval, mana to'rtburchak bo'lmaydi. Yopilamiz yonga ochilish katta. Spromni esa bekitib qo'yamiz. Bunda ham xuddi shunaqa. Bekitdik, o'zi yonga ochilishi. Idealni holatda. Xuddi shu rom luks kopiya bo'lib u tomonga o'tgan. Ya'ni ikkitasi ham bir xil degan ma'noda aytyapman. Mana xona ichidan bu ham ko'rinish idealni holatda. Xona juda keng. Ko'rishimiz mumkin. Yorug'lik bemalol mana burchak hamma joyga yorug'lik kelib turibdi. Ko'rinish ideyasi juda ham zo'r holatda. Oldi tomonda 3 ta rom, endi bu xonada ko'rishimiz mumkin. Bitta, ikkita, 3 ta sanuzellar. Bu tomonda rom mana, endi bo'yi keladigan bo'lsak 150 ga 150 3 ga bo'lingan o'rta ochilish двойной mexanizm bor. Yonga ochilishi двойной. Ya 7000 Engelberg, matte brush antrazit. Profil добавочный rezinalar qo'yilgan. Podokонникlar ideal holatda. Yopilishi. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi yon tomonda bundan kattaroq razmerda bo'lgan ikkita xona ham bir xil. Mana yorug'lik ko'ryapsizlarmi? Energiya tejovchi yorug'lik o'tkazadimi, yo'qmi? Mana 100% o'tkazadi. Mana romdan yorug'lik qana kirib turibdi, mana. Ko'ryapsizlarmi yorug'likni? Energiya titandan o'tishini? Hech qanaqa yodbiga o'xshab qorong'i qilib qo'ymaydi xonani. Ochilish yonga. Hamda двойной mexanizm qo'yganmiz. Bu yerda bo'yi ko'rishingiz mumkin. O'sha 145-146 atrofida podokонник avalni qo'ydik, hamda mana bu yerda mana radiatordan chiqqan issiqlikni to'sib qolmasligi uchun yarimigacha chiqarganmiz. 5 sm standart bo'yicha yarimigacha. Avalni bo'lganligi uchun hech qanaqa issiq sovuqlik to'smaydi mana. Podokонникlar o'rnagan. Roto Lux ruchkamiz.
Endi keladigan bo'lsak, 185, 190 atrofida, bu esa 147. Endi bu tomonda ham xuddi shunaqa bitta rom bor. Mana bunday holatda. Buni ham ochib ko'rsatamiz. Sizlarga ham eshik deraza rom sohasidagi xizmat bo'lsa, bemalol bog'lasizlar, biz dizayniga chiqib beramiz. Divan mexanizm bu esa yopilishi. Ideal. Hamma joylar rezinkalar bilan juda zo'r qisadi. Endi esa tepaga chiqib ko'ramiz. Hozir tashqariga chiqib oldim. Tepa qismini ko'rishimiz mumkin. Yaqinlashtirib ko'raman. Bu yerda arka 7 Mengelberg ham ochilish qo'yganmiz. Uni ham ko'rsataman. Mana bu yerda esa yumaloq romimiz bor. Yumaloq. Bu tomonda xuddi shunaqa qo'yilgan. Endi hozir tepadan ko'ramiz. Tepadan polni bilan ko'rib chiqamiz. Uy dizayniga lekin 5. Uyning orqa qismidan o'sha romni tashqaridan qanaqa ko'rinishini ko'ramiz. O'sha uchga bo'lingan holat. Endi esa mansardga chiqamiz. Mansardga chiqish zinalari ham juda ideal qilingan. Ikkita chekka perili bo'lsa xavfsiz bo'ladi. Uydan oqilona foydalanilgan, ya'ni mansard qismida juda katta, erta gipsokarton qilinsa, bu hammasi foydalangan zo'r katta xona bo'ladi. Biz esa o'zimiz o'rnatgan arkali romni oldiga kelyapmiz. Ko'rdik, arkali rom pastdan xona ichkan ko'rsatma, lekin men tashqari bemalol ko'rinyapman. Bemalol ochilishini ko'ramiz. O'zida ограничители bor. Mana shunda ochiladi. Agar xohlasangiz ограничитель uzib qo'ysangiz, polni yotadi mana. Polni yotadi. Naklikasini olib tashlaymiz hamda ограничитель bekitib qo'yamiz, rom bekildi. Bu tomonda ham xuddi shunaqa. Yumaloq bor, yumaloq ochilmaydi, chunki unga mexanizm tushmaydi. Bunda ham xuddi shunaqa mana ochilish. Ограничитель ushadi mana. Agar o'sha ограничитель aytganimda olib qo'ysak, katta ochiladi. Buni esa yopamiz. Yopildi. Ideal holat. Yakunlandi. Xudo xolisa bu yer hal dizayn fasollari bor. Ichkari qismlariga ham dizayn fasollariga tavsiya beramiz. Bu yer polni bitgandan keyin Traviti atachendami qanaqadir fason bo'lgandan keyin uyni to'liq chiqarish harakat qilamiz. Sababi bu dizayn asosiy ko'rinishi uyning fasad qismi bitgandan keyin chiroyli ko'rinadi. Bizni kuzatishni davom eting.